bir bor assalomu alaykum 495 muxlislari. Bugun 30-iyun 2018 yil Turkiya shahrinda yoshlar bayrami bo'lib o'tib turibdi. Parkda hozir bayram munosabati bilan ko'chalar tozalanib, suvlar sepilib, akkuratniy atabina tayyorgarlik ko'rildi. Bayramni qo'ldan kelgancha tushirib chiqardik. Xudo xolosa tomosha etasizlar. Lekin ming afsus, bayramda bo'lib turgan konsertdagi qo'shiqlarni hammasinda avtorskiy prava bor, shuni hisobini bayramni ovozini o'chirib boshqa bir avtorskiy pravasi yo'q muzika qo'yishimizga to'g'ri keladi. Sababi avtorskiy pravasi bo'lsa videoda qo'yilgan muzikani, aytilgan muzikalarni avtorskiy pravasi bo'lsa videoni bir ikki marta blokirovka etib tashlab уже весь kanalni blokirovka etishi mumkin. Shuni hisobini shu ovozini o'chirib boshqa avtorskiy pravasi yo'q muzika qo'yishimizga to'g'ri keladi. Marhamat, tomosha eting.
I call myself a saint. Living the hallelujah, today we close to pray. You call me a sinner, I call myself a saint.